Ulug' Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun seshanba 1399-yil Javzo oyining 20-si. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor Bek TV yoylaridan. Mamlakat Omma sog'liq vazirligi o'tgan 24 soat davomida koronavirus kasalligiga chalingan 542 yangi mavjudni qayd etilgandan xabar bergan. Boshqa tomondan o'tgan bir kun tunda 15 nafar COVID-19 kasalligi oqibatida jon bergan. Bu raqam bilan umum mamlakat bo'ylab koronavirus kasalligiga yo'liqqanlar soni 21459 nafar va bu virus bo'yicha jon berganlar soni ham 384 nafarga yetgan. Javuzjon viloyatida koronavirus kasalligiga chalinganlar soni oshi aholini xavotirga qo'ygan. Aholiga ko'ra ushbu viloyatda aholini ko'pchiligi sihiy tavsiyalarni rioyat qilmaydi. Shu bois koronaga chalinganlar soni oshgan. Foryob viloyatida Taliban guruhining mahalliy qo'mondonlaridan biri boshqa 5 nafar jangarisi bilan amerikalik kuchlarga taslim bo'lgan. Polis so'zlovchisining aytishicha doktorga mashhur Talibanlarning mahalliy buyruqchilaridan biri bu guruhning boshqa 5 jangarisi bilan amniyatlarga jon topshirgan. Rasmiylarga ko'ra, bu qo'mondon o'tgan 4 yildan beri amniyatli kuchlarga qarshi urushardi. Kobul viloyatida bajarilgan amaliyotda muxaddara moddalar qochoqchilaridan 2 nafar ushlangan. Ichki ishlar vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, bu viloyatda milliy polis kuchlari orqali anjom topgan amaliyotda 2 nafar qochoqchi ushlangan. Aytilishicha, ushlangan shaxslar oldidan 3 kilogram muxaddara modda ham polis qo'liga tushgan. Hozir esa tashqi xabarlar. George Floyd o'limiga aybli Minnesota politsiyasining mansabdorlaridan biri Derek Chauvin ilk bor mahkamada huzur topdi. Mahkama jajchisi 1,250,000 dollar vasiqa o'qidi. Jamoat umumisini xashmi va ayblovlarni ortishi bu raqamni ko'parishiga sabab deyiladi. Ayni holda mutaham vakili mahkama qaroriga e'tiroz bildirmagan. Shamoliy Koreya Janubiy Koreyaga aloqali umum yo'llarni bog'laydi. Hatto ikkala mamlakatlar rahbarlari orasida qaror topgan ikki mustaqim ulashuv xatni ham bu jumladan deydi. Bundan oldin ham mazkur mamlakat bu odimni amallashtirishni aytgan edi. Shamoliy Koreya bu odim Janubiy Koreyaga qarshi kurashish uchun birinchi odim degan. Va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan, men va oilam koronavirus ofatdan sog'landik dedi. U Facebook sahifasida yozishicha, 2 marta bajarilgan sihiy muayenalar javobi manfiy natija bergan. U koronavirus qo'l kelgach siz menga bir piyola suv bergan xizmatchidan o'tgan edi, ammo muddatlardan keyin men va oilam sog'langanmiz dedi. Armanistonning 3 million jamiyatdan 211 nafari koronavirus kasalligi bois jon berib va 13 ming armanistonlik ham bu kasallikka yo'liqqan. Aziz va hurmatli ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Xayr.